Assalamu alaikum aziz obunachilar va yurtdoshlar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bugungi sizlardan suhbatlashadigan mavzuyimiz bolalar terisida uchrovchi asimetrik burmalar haqida gaplashib o'tamiz azizlar. Burmalar bolalarning 1,5, 2, 3 oyliklarda ko'zga yoqqol tashlanib boshlaydi. Burmalarning kelib chiqish asosiy sababi nima? Buning asosiy sababi tug'ruq paytida sonning tug'ma chiqishi yoki Çanak sonning displaziyasi sabab bo'ladi. Sonning tug'ma chiqishi yoki chala chiqishlarida bolaning son sohasida yoki dumba sohasida chuqurroq va kattaroq izlar qoladi. Siz bunday holatlarda vrach ortoped yoki pediatr ko'riga borishingiz kerak. Azizlar. Ma'lumotim sizlarga foydali bo'ldi deb umiddaman. Kanalga obuna bo'ling, podpisasi, like bosishni unutmang azizlar. Sog' bo'ling, salomat.